Bugün biz Akfa kampanyasining Boka rasmiy dillarini ishonchli hamkorlaridan biri bo'lmiş Muradov Ermat akani yangi showroomlarini ochilishda qilib turibmiz. Ermat aka biz bilan hamkorlik davomida o'zlarining kreativ g'oyalari, savdoni rivojlantirish bo'yicha noodatiy fikrlari bilan ajralib turadi. Biz Boka filiali nomidan va Akfa kompaniyasi nomidan Ermat akaga kelgusi ishlarida omad tilaymiz. Akfa'da biz 7-8 yıldan beri hamkorlik ishlaymiz. Toshkent viloyati Oqqo'rg'ondan showroom ochdik hozir. Ko'zlagan maqsadimiz xalqimizga yaxshi sifatli ish kiyimlar yasab berish Akfa'dan. Showroomga kelganlar ko'rib, tanlab, zakaz berishi mumkin bizga. Bundan yanayam yaxshiroq, qattiqroq sifatda ish kiyimlar ishlab chiqaramiz, xudo xohlasa.